Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Men Samarqand davlat tibbiyot universiteti otorinolaringologiya kafedrasi mudiri, tibbiyot fanlari doktori Xushvaqtova Nilufar Jo'raqulovna bo'laman. Navbatdagi video ma'ruzamizning mavzusi o'tkir va surunkali tanzilitlar, gipertrofik tanzilit va adenoidlarga bag'ishlangan. Lor kasalliklar ichida eng ko'p uchraydigan kasalliklardan biri bu o'tkir va surunkali tanzilit hisoblanadi. Ko'pgina mualliflar ma'lumotga ko'ra, ushbu kasallik 3 yoshda 2-3%, 5-6 yoshda esa 6-7%, 12 yoshga borib esa 14% tashkil qiladi. Adabiyotlardagi ma'lumotlarga ko'ra, lor statsionarlarida oxirgi 10 yilda surunkali tanzilit jarrohlik davolash faolligi 3 martaga kamaygan. Lekin ushbu kasallikning asoratlari kardiorevmatologiya, nefrologiya, revmatologiya bo'limlarida 2,5 barobarga oshganligi ma'lum bo'lmoqda. Anginalar tez-tez qaytalanishi natijasida ichki a'zolar shikastlanishi va asoratlar bilan namoyon bo'ladi. Shunday asoratlar bo'ladiki, masalan, paratanzillar va halqum ortopsisi, tanzilogen sepsis ba'zida hayot uchun xavfli bo'lib, o'lim holatlarini ham olib keladi. Asorat kasalliklar esa o'tkir va surunkali revmatik sitma, infeksion artrit, glomerulonefrit, vaskulitlar esa bemorlarning nogironligiga sabab bo'lmoqda. Revmatizm va boshqa ichki a'zolarning kasalliklarini davolashda halqum limfoid halqasini davolash va sanatsiya qilish asosiy o'rin tutadi. Murtaklar organizm immun tizimining bir qismi bo'lib, himoya baryer, informatsion regulator vazifani bajaradi. Ular virus, bakteriya va zamburug'lardan himoyani ta'minlaydi. Murtaklarning vazifalari: qon yaratilishda, limfotsitlar ishlab chiqaradi. Mahalliy va umumiy immunitet shakllanishida ishtirokida antitelo hosil qiladi. Eliminatsion faoliyati va fermentativ faoliyatlarga ega bo'ladi. Pirogov-Valder limfoid halqum halqasini oladigan bo'lsak, halqumning ikkala tanglay murtaklari, halqum murtagi, til ildizi murtagi, ikkala nay murtaklaridan iborat bo'lib, halqumning orqa devori, yonbosh devorlari, noksimon chuqurcha va xildiq cho'ntaklarda limfoid to'qimalar to'plamidan tashkil topgan bo'ladi. O'tkir tanzilit tasnifi. Soldatov bo'yicha olib ko'radigan bo'lsak, o'tkir tanzilit ikkinchi nomi bu angina deyiladi. O'tkir yuqumli allergik kasallik bo'lib, halqumning mahalliy limfadenoid halqasining o'tkir yallig'lanishidir. U birlamchi hamda ikkilamchi turlarga bo'linadi. Birlamchi anginalarga kataral, folikulyar, lakunar, yarali nekrotik anginalar kiradi. Ikkilamchi o'z navbatida ikkiga bo'linadi. O'tkir infeksion kasalliklarda hamda qon kasalliklarida uchraydigan anginalar. Ikkilamchi o'tkir infeksion kasalliklarda bu difteriya, skarlatina, tularemiya, qorin tifi va orttirilgan immun tanqislik kasalliklari anginalar bilan kechadi. Ushbu anginalar infeksionist davolash kerak bo'ladi. Ikkilamchi qon kasalliklarda leykoz, mononukleoz, agranulositoz, alimentar toksik alikikada qon kasallikda uchraydigan anginalar gematolog nazoratida davolanishi kerak bo'ladi. O'tkir tanzilit. Kataral turlari. Aytib o'tganimizdek, bodom bezlari kattalashgan, atrof to'qimalar qizargan, shishgan. Bemor tana harorati 36-37 gradus bo'ladi. O'rtacha og'irlikda, yutinganda og'riq hissi paydo bo'ladi. Bundan tashqari folikulyar anginalar bor, lakunar anginalar, halqum yon devori anginalari bu birlamchi anginalar hisoblanadi. O'tkir tanzilitning atipik turlari ham mavjuddir. Bu zamburug'li anginalar, zamburug'li, tonzillofaringomikozli anginalar uchrashi mumkin. Asosan bu ko'p antibiotik, palapartish antibiotik olishlar oqibatida ham kelib chiqishi mumkin. Chegarali yarali angina, Simanovskiy-Venson anginasi deyiladi. Buning atipiklik xususiyati ikki tomonda emas, ko'pincha bir tomonlama, murtakda o'yuvchi yarali kulrang nekrotik o'zgarishlar bo'ladi. Tarqalgan yarali pardali anginalar ham uchraydi. Asosan bu immuniteti past bo'lgan immun tanqisligi bilan og'rigan bemorlarda ko'proq uchraydi. Yuqumli kasalliklarda ham anginalar uchraydi. Ikkilamchi anginalar deganda bu yuqumli kasallik bilan birgalikda kechuvchi. Orolchalik,
mahalliy lokal, tarqalgan, burun halqumga tarqalgan anginalar asosan difteriyaga xos bo'ladi. Yuqumli kasalliklardan yana biri agranulitstar, mononuklear anginalar, monotsitar angina, qizilcha hamda qizamiqda ham angina ikkilamchi kelib chiqadi. Bularda o'ziga xos xususiyati og'iz halqum shilliq qavatlarida, terida toshmalar bo'lishi, papula pustulalar bo'lishi bilan xarakterlanadi. Surunkali tanzilit Soldatov bo'yicha klassifikatsiyasi olsak, nospetsifik hamda spetsifik turlarga bo'linadi. Nospetsifik kompensatsiya, dekompensatsiya, subkompensatsiya, dekompensatsiya davrlariga. Spetsifik kasalliklarda esa sil, skleroma, zaxm kasalliklarida uchraydi. Kompensatsiya davri mahalliy baryerning butunligi saqlanib, jarayon faqat tanglay bezi sohasida joylashadi. Bunday bemorlar o'zini sog'lom deb hisoblaydi. Tibbiy yordamga muhtoj bo'lmaydi. Obyektiv ko'rganimizda esa tanglay bezlari lakunalarida yiringli tiqinlar to'plangan bo'ladi. Bu davrda baryer faoliyati o'zgarish bo'lmaydi. Shuning uchun ham qaytalanish ko'pincha uchramaydi. Subkompensatsiya davri tanglay bezlarida yallig'lanish jarayoni boshlanib, uning butunligi buziladi, regional limfa tugunlar kattalashadi. Bu davrda tanglay bezlari uchun xos bo'lgan belgi tez-tez angina bilan og'rish hisoblanadi. Baryer butunligi buziladi, qisqa vaziyatli intoksikatsiya va doimiy bo'lmagan vegada nevrotik reaksiyalar kuzatiladi. Dekompensatsiya davri tanglay bezlarida yallig'lanish jarayonining rivojlanib, baryer butunligi buzilishi kuzatiladi. Bu bosqichda ichki a'zolarda, markaziy va periferik asab tizimida o'zgarishlar vujudga keladi. Aytib o'tganimizdek, spetsifik kasalliklar uchraydigan surunkali tanzilitlar, bularga zaxm, mana ko'rganimizdek, tanglay bezlarida shankir, zaxmda yumshoq tanglay gummalari o'yilgan, silda domboqchalar shaklida bo'lishi mumkin. Silning og'ir jarayonlarida tarqalgan shaklda anginalarni ko'rishimiz mumkin. Bularning o'tkir tanzilitlardan farqi, yarali nekrotika o'xshash bo'lishiga qaramasdan, bularda temperatura bo'lmaydi, yutinganda og'riq shikoyati bo'lmaydi. Surunkali tanzilitning tasnifi Preobrazhenskiy palchum bo'yicha oddiy shakli toksikollergik shakllarga bo'linadi. Toksikollergik o'z navbatida birinchi, ikkinchi darajaga bo'linadi. Surunkali tanzilit belgilarini olib ko'radigan bo'lsak, bodom bezlari lakunalari kengaygan, atrof to'qimalar qizargan, shishgan, bosib ko'rganimizda lakunalar ichkarisidan kazioz yiringli massalar chiqishi, bundan tashqari oldingi orqa yoylar qizargan, shishgan, chandiqlangan belgilari ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Oddiy formani oladigan bo'lsak, oddiy forma mahalliy belgilar bilan o'tadi. 96% holatlarda anamizda angina bilan kasallangan bo'ladi. Boya aytib o'tganimizdek, lakunalarda yiringli kazioz tiqinlar, gizi, zak, Preobrazhenskiy belgilari musbat bo'ladi. Bodom bezlari, limfa tugunlari kattalashgan bo'ladi, paypaslaganda og'riqli bo'ladi. Bu bemorlarga surunkali tanzilit oddiy shakli tashxisi qo'yiladi. Toksikollergik shakli birinchi darajasida supervir harorat davriy ravishda bo'lib turadi. Tanzilaga intoksikatsiya, kam quvvatlik, darmonsizlik, tez charchash, ishlash faoliyatining pasayishi, o'zini yomon his qilishi, vaqt bilan bo'g'imlarda og'riqqa shikoyat qiladi. Bo'yin limfa tugunlari kattalashadi. Surunkali tanzilit xurujida yurak sohasida og'riqlar paydo bo'ladi. Bu funksional og'riq bo'ladi. Lekin EKG qilib tekshiradigan bo'lsak, ularda o'zgarishlar topilmaydi. Laborator tahlil va qon va immunologik ko'rsatkichlar o'zgaruvchan bo'ladi. Surunkali tanzilit toksikollergik formasi birinchi daraja tashxisi qo'yiladi. Toksikollergik shakli ikkinchi darajasida EKGda funksional o'zgarishlar, yurak sohasida og'riq, angina va xuruj davrida kuzatiladi. Yurakning tez urishi, yurak ritmining buzilishi kuzatiladi. Subfibril temperatura uzoq vaqt mobaynida saqlanib turadi. Buyrak, yurak, qon tomir sistemasi, bo'g'imlar, jigar va boshqa organlar sistemalari funksional o'zgarishlari klinik, funksional va laborator tekshirishlar bilan tasdiqlanadi. Shu davrda yo'ldosh kasalliklar surunkali tanzilit bilan bog'liq bo'lgan asorat kasalliklar bilan birga kechadi. Bu bemorlarga surunkali tanzilit, toksikollergik shakli ikkinchi daraja, yo'ldosh kasalligi yoki
asorat kasalliklar surunkali kardit, revmatizm remessiya davri, surunkali pielonevrit, glomerulonevrit va hokazolar qo'yish mumkin bo'ladi. Surunkali tanzilitning 3 ta anamnestik sindromga bo'lishimiz mumkin. Toksik sindrom. Bu sindrom intoksikatsiya belgilari bilan o'tadi. Umumiy holsizlik, darmonsizlik, terlash, e'tiborsizlik, ish qobiliyatining pasayishi kuzatiladi. Bemor o'zini ertalab yaxshi his qilib, kechga borib o'z yuqoridagi belgilar kuchayishi kuzatiladi. Sovuq vaqtda, bulutli havolarda shikoyatlari ko'payadi. Bunday sindrom kasallik dekompensatsiya davri to og'riqli visteral bo'lgan vaqtgacha uchraydi. Vegetonevrotik sindrom. Bu davrda bemorlar yurak tez urishiga, yurak sohasida og'riq, qo'zg'aluvchanlik, varaja qilish, uyqu buzilishi va boshqa umumiy nevroz belgilari kuzatiladi. Ko'p holatlarda yurak sohasidagi og'riq sezgisi borligi bilan farqlanadi. Bron halqum diskomfort sindromi. Bu holat diqqatni o'ziga tortuvchi kuchli og'riq bo'lmaydi, lekin kuchsiz, ayrim holatlarda yutinganda quloqqa beruvchi og'riqlar aniqlanadi. Bemorlar tomoqda qichishish yoki sababsiz yo'tal, sovuq suv, muzqaymoq iste'mol qilganda qandaydir noqulaylik sezgilari paydo bo'ladi. Ko'p bemorlar sovuq suv iste'mol qilishdan qo'rqishadi. Surunkali tanzilitning asoratlari mahalliy hamda umumiy asoratlarga bo'linadi. Mahalliy asoratlarga paratanzilit, paratanzilar absses, halqum yonbosh devor absessi, bo'yin sohasi absessi, mediastinitlar kiradi. Umumiy asoratlarga o'tkir va surunkali tanzilogen sepsis, revmatizm, pielonefrit, glomerulonefrit, poliartrit, yurak nuqsonlari kiradi. Yurak kasalliklariga surunkali tanzilitlarda asosiy o'zgarishlar yurakda bo'ladi. Bunda yurak ritmi tezlashadi, EKGda o'zgarishlar bo'ladi. Shikoyatlar yurak urishiga, yurakda og'riq, subfibril temperatura, eritrotsitlar cho'kish tezligi baland bo'ladi. Bo'g'imlarda og'riq bilan birgalikda endokardit yoki revmakardit kasalliklarga o'xshash belgilar bo'ladi. Surunkali tanzilit intoksikatsiyasi natijasida tanzilogen tomir nevrozlari, gipertenziv, gipotenziv sindromlar holi bo'ladi. Tanzilektomiya operatsiyasidan so'ng 1,5-2 oy o'tgach tomir reaksiyalari yo'qoladi. Ba'zan tomirlarning yallig'lanishi natijasida tromboartrit, tromboflebit, sepsis kasalliklari kelib chiqishi mumkin. Surunkali tanzilit yuqori nafas yo'llari va o'pkani yallig'lanish kasalliklari bilan birga uchraydi. Tanzilogen intoksikatsiyadan keyin nafas olish aritmiyasi, nafas olish tezlashishi, havo yetishmasligi, bo'g'ilish, hansirash kabi belgilar bronxial astma xurujini eslatadi. Tanzilogen intoksikatsiyadan keyin xoletsistit va surunkali gastrit kelib chiqishi mumkin. Bu oshqozonda tanglay bezlarining yiringli tiqin va suyuq yiringlar tushishi natijasida kelib chiqishi mumkin. Tanglay bezi bilan bog'liq bo'lgan buyrak kasalliklari asosan o'tkir va surunkali nefritlar uchraydi. Bunday kasallarda ko'z osti sohasida shish, arterial bosimning ko'tarilishi, belda og'riq, siylikda oqsil va eritrotsitlar bo'lishi bilan kuzatiladi. Bu kasallarni davolashda tanzilektomiya operatsiyasi yaxshi natija beradi. Surunkali tanzilit intoksikatsiya natijasida tireotoksikoz va gipertiroidizm kasalliklari kelib chiqadi. 76% bemorlarda tireotoksikoz, angina, gripp va yuqori nafas yo'llari yallig'lanishdan keyin uchraydi. Tanzilogen zaharlanishdan keyin infeksion allergik poliartritlar kelib chiqadi. Poliartritlar bo'g'im kapsulasining qallashishi, deformatsiyasi, suyaklar osteoporozi, kontrakturalarga olib keladi. 62% bemorlarda bo'g'imlardagi og'riq tonzilektomiyadan keyin o'tib ketadi. Tanzilogenli intoksikatsiyada bosh, miya qobig'i faoliyati buzilishi natijasida vegetativ va asab tizimida visteral nefrozlar kelib chiqadi. Yurak va kindik sohasida kuchli og'riqlar paydo bo'ladi. Bunday holatlarda adashib yurak infarkti va tomirlar trombozi tashxisi qo'yish mumkin bo'ladi. Tanzilogen intoksikatsiya natijasida paydo bo'lgan kuchli bosh og'rig'i tanzilektomiyadan keyin o'tib ketadi. Surunkali dekompensator tanzilitlarda uzoq vaqt davom etgan yallig'lanish jarayoni organizmni toksemiya, bakteriyemiya holatiga olib keladi. Bunday holat surunkali sepsis asosini tashkil qiladi. O'tkir anginalarni davolash. Anginalar odatda ambulator sharoitda ham davolash mumkin. Uy sharoitida atrofdagilarga yuqtirishni oldini olish uchun maqsadida bemor alohidalanadi. Agarda og'ir holat kechiradigan bo'lsa,
asosan bezlarida yiringlik qarashlar bo'lganda bemorlar yuqumli kasalliklar bo'limida gospitalizatsiya qilinadi. Bu bemorlarga qat'iy to'shak rejimi, ko'p suyuqlik ichish, meva sharbatlari, limon choy, namatachok va boshqa suyuqliklar, umumiy quvvatlovchi, stimullovchi terapiyalar, to'liq va vitaminli ovqatlanish, vitamin B-C tayinlash, medikamentoz davolar esa antibiotika terapiya 30% holatlarda streptokokli tanzilitda penitsilin guruhdagi antibiotiklar juda ham yaxshi samara beradi. Bularga amoxitsilin, amoksiklav, fenoksimetil penitsillinlar kiradi. Agarda etiologiyasi boshqa bo'lgan bo'lsa, quyidagi dori-darmonlardan foydalanish mumkin. Makrolidlar, linkosamitlar, karbapamenlar, antigistamin preparatlar qo'llaniladi. Immunomodulatorlar, ingalyatsiyalar, fizioterapiya muolajalari qo'llaniladi. Surunkali tanzilitlarni davolash ikki turga bo'linadi: konservativ hamda jarrohlik. Ko'pincha jarrohlik yo'li bilan davolash surunkali tanzilitni dekompensatsiya davrida o'tkaziladi. Revmatizm, nefrit kasalliklar, tonzilektomiya operatsiyasi davolash va profilaktik maqsadda qilinadi. Bu operatsiya 3 yoshdan 55 yoshgacha bo'lgan bemorlarga tavsiya qilish mumkin. Gipertrofik tanzilit. Tanglay murtagi gipertrofiyasi ko'pincha 3-12 yoshli bolalarda kuzatilishi mumkin. Har ikkala murtaklar kattalashgan, yumaloq shaklda, yuzalari silliq va turlicha zichlikka ega bo'ladi. Ba'zan ular shu darajada kattalashadiki, hatto o'rta chiziqda bir-biriga tegib turadi. Bemorlar yutinishni qiyinligiga, ovozda manqalik paydo bo'lishi, ba'zan og'iz va burun orqali ham bemorlar nafas olishga juda qiynalishadi. Agar murtaklar gipertrofiyasi yutinish, nafas olishga xalaqit beradigan bo'lsa, unda qisman tonzilotomiya operatsiyasi o'tkaziladi. Ko'rib turganingizdek, endoskop nazorati ostida Sheverli tonzilotomiya operatsiyasi o'tkazilmoqda. Bu tonzilotomiya operatsiyasi jarroh ko'rib turib ishlaydi. Bo'rtib turgan gipertrofiyalangan tanglay bezlari qismlari olib tashlanadi. Bu operatsiyaning afzalligi shundan iboratki, ko'rib turib ishlaganingizda faqatgina gipertrofiyalangan to'qima olib tashlanib, ko'p qon yo'qotmaydi bemor. Bundan tashqari atrof to'qimalarga shikastlar yetmaydi. O'zimizda o'tkaziladigan eski usuldagi adenotomiyalarda esa jarroh ichkarida bo'ladigan jarayonni ko'rmasdan bajaradi. Ko'pincha bu esa sog'lom to'qimalarning shikastlanishiga ham olib kelishi mumkin bo'ladi. Bu operatsiyalar ko'rib turganingizdek, mana mahalliy kapillar qon tomirlar koagulyator bilan kuydiriladi. Atrof to'qimalardan qon gemostaz qilinadi. Bu usulning afzalligi shundan iboratki, bemorlarga ambulator sharoitda o'tkazib, 2-3 soatdan keyin uyiga javob berib yuborish mumkin bo'ladi. Paratanzilar absses asoratlardan biri bo'lib, bu tanglay bir qismida uchraydi. Tanglay bezlari atrof to'qimalarida absses paydo bo'lishi bilan kechadi. Bemorning ahvoli og'irlashadi. Temperatura 39-40 gradus bo'ladi. Yutinish umuman bo'lmaydi. Bemor hattoki suv yuta olmay qoladi. Bu absesslarni, paratanzilar absesslarni ochib, ichkaridan yiring chiqarib yuborgandan keyin bemorning ahvoli ancha yaxshilanadi. Bu absess ochishdan tashqari, bu bemorlarga konservativ davo ham tavsiya qilinadi. Halqum o'rta absessi asosan yosh bolalarda ko'p uchraydi, 5 yoshgacha bo'lgan bolalarda. Chunki kichik yoshdagi bolalarda halqum orqa devori juda ham yumshoq, limfa to'qimalariga boy bo'ladi. Bu bemorlarni ko'rganimizdek, halqum o'rta absessi juda xavfli joyda joylashganligi hamda nafas yo'llarini berkitib qo'yishi natijasida hayot uchun xavfli bo'ladi. Bu halqum o'rta absessini ochish
vaqtida to'g'ri bajarib, yeringni chiqarib yubormaydigan bo'lsak, ko'pincha ko'krak qafasi mediastinitlariga keltirib chiqaradi, bemorning o'lim holatlariga ham sabab bo'lishi mumkin. Halqum murtagi adenoid bezlari. Murtakning patologik gipertrofiyasi ko'pincha 3-12 yoshli bolalarda uchraydi. Adabiyotlarda yozishiga ko'ra 12-14 yoshga borganda halqum murtagi so'rilib ketishi kerak. Lekin ko'p kasallanadigan, ko'p shamollaydigan, immuniteti past, allergik foni bo'lgan bemorlarda hattoki 26-40 yoshlarda ham ko'rishimiz mumkin. Adenoidlarning 3 ta darajasi tafovut qilinadi. Birinchi daraja halqum murtagi kattalashib, dimoq suyagining 3dan 1 qismini egallaydi. Bu konservativ davo fizioterapiya bilan tuzatib yuborishimiz mumkin bo'ladi. Ikkinchi daraja 2dan 1 qismini yopib turadi. Uchinchi daraja esa butunlay burun halqumni, xoanani to'liq yopib olgan bo'ladi. Adenotomiya operatsiyasi 2-3 darajada ko'rsatma hisoblanadi. Chunki bu bemorlar ko'pincha aytib o'tganimizdek, quloq kasalliklari, eksudativ otit, yiringli otit, quloqda og'riqqa shikoyat qilishadi. Bu bemorlar burun orqali umuman nafas olisha olmaydi. Ko'pincha burun yon bo'shlig'i kasalliklari, tanzilit, o'pka kasalliklari bilan og'rish kuzatiladi. Bundan tashqari, agarda adenoid vaqtida olinmaydigan bo'lsa, bolalarning yuz tuzilishi, o'zgarishi, tishlarning noto'g'ri, jag'ning noto'g'ri chiqishiga sabab ham bo'lishi mumkin bo'ladi. Bu adenoid bezlarini olish ko'rib turganingizdek, endoskop nazorati ostida Sheyverli adenotomiya o'tkazilyapti. Sheyverli adenotomiya o'tkazganda mana asta-sekin burun orqa qismi xoanalar ochilayapti. Xoanalar ochilib, tozalab, Sheyver yordamida tozalab olinganda ko'rib turganingizdek nafas faoliyati tiklana boradi. Afzalligi bu operatsiyaning kam qon yo'qotilishi, atrof to'qimalariga, sog'lom to'qimalarga shikast yetkazmasdan ko'rib turib bajariladigan jarrohlik amaliyoti hisoblanadi. Bu operatsiyadan keyin birdaniga bemorda burun orqali nafas olishi tiklanadi. Hattoki bemorlarga 2-3 soatdan keyin uyiga javob berib yuborishimiz mumkin bo'ladi. Mana ko'rganingizdek, to'liq burun halqum ochildi. Xoana to'liq ochildi. Mana burunning orqa qismi, xoana, burun orqa qismi chig'anoqlari ko'rinyapti. Bu ikki tarafda Yevstaxiy nayining chiqish qismlari ko'rinib turibdi. Konservativ davo. Bemorni operatsiyaga tayyorlash, tonzillektomiyaga qarshi ko'rsatma bo'lganda og'ir bemorlarga o'tkaziladi. Operatsiyadan voz kechgan bemorlar konservativ davolanadi. Kompensatsiya davrlarida konservativ davo foyda berishi mumkin. Tonzillektomiyadan keyin tuzalish davrida ham konservativ davolar o'tkaziladi. Tonzillektomiyaga qarshi ko'rsatmalar. Surunkali tonzillit oddiy va toksikologik shakli birinchi daraja, konservativ davo foyda bermasa. Surunkali tonzillit toksikologik shakli ikkinchi darajasi ko'rsatma hisoblanadi. Surunkali tonzillit, paratonzillar absses bo'lgan bo'lsa, unda bu ko'rsatma hisoblanadi. Tonzillagen sepsis konservativ davo samaradorligi bo'lmaganda tonzillektomiyaga ko'rsatma hisoblanadi. Tonzillektomiyaga qarshi ko'rsatma. Yurak nuqsoni bo'lgan, yurak yetishmovchiligi 1-2 darajasida, og'ir darajadagi qandli diabet, ketonuriya bo'lganda, surunkali buyrak kasalligining kuchli buyrak yetishmovchiliklarida, gemofiliya va boshqa qon kasalliklarida, gemorragik diatez bilan kechganda, o'pka silining faol davrlarida qarshi ko'rsatma hisoblanadi. Davolash va profilaktik chiniqtirish. Bu bemorlarni sekin-asta jismoniy chiniqtirish, jismoniy mashqlar, ertalab sovuq sochiq bilan artinish, oyoqlarni sovuq suvda kechqurun yuvish, dengiz suvida cho'milish, tomoqni dengiz suvi bilan chayqash, massaj, toza havoda sayr qilish. Tonzillektomiyadan so'ng esa bemorlar sanator kurort davolashlari tavsiya qilinadi. E'tiboringiz uchun rahmat.